Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, e'tiboringizga sedana yog'i bilan ozishning eng yaxshi yo'lini taqdim etamiz. Ortiqcha kilogrammdan xalos bo'lish uchun sxema bo'yicha yog' ichiladi. Jarayon 2 oy davom etadi. 1-oyda uglevodli ovqatlar qo'shimcha ravishda ratsiondan chiqarib tashlanadi va sedana yog' quyidagi tarzda ichiladi. 1-7 kun nonushta qilishdan oldin 1 stakan suv bilan 1 choy qoshiq. 2-7 kun nonushta va kechki ovqatdan oldin suv bilan 1 xil miqdorda. 3-7 kun nonushta qilishdan oldin 2 stakan suv bilan 2 choy qoshiq. Oxirgi 7 kun 1 hafta bilan 1 xil. 2-oyda ushbu sxema bo'yicha ichiladi. Demak, 1-7 kun suvsiz nonushta qilishdan oldin 1 osh qoshiqdan. 2-7 kun 2 osh qoshiq miqdorida nonushta qilishdan oldin suvsiz. 3-7 kun kuniga 3 marta ovqatdan 30 daqiqa oldin 2 choy qoshiq. Oxirgi haftada kuniga 2 mahal 1 stakan suv bilan 1 choy qoshiq sedana yog'i ichiladi. Eng oddiy, samarali hamda foydali video lavha. Sababi sedana yog'i va sedana ming dardga davo, to'g'ri emasmi azizlar? Immunitet hosil qilish uchun ham albatta buni qo'llab ko'ring. Kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.